Man qilaman, senga aytyapman. Ha, men bilmayman. Bu. Qaytlar, ketavermadi bir yerlarga. Tasha. Nima, menda emas. Narsang. 17. Ha, bu uzr. Bo'l. Mana 17 bor, 12. Qayoqda? Man suv yog'ida. Shuni ham o'rgatish kerak. Sabr qilib turganda men kelasizmi? Ozgina qorin to'qlik. Bu narsalar hammasi bormi? Temirni ko'yla. Oltin. Qoch, menda temir ketdi. Ol, men suvni yopaman. Lavaga tushib ketib qolsam. Ha, dabdala qildim. Shunaqa butman. Oy-ay. Zombini ovozi kelyapti. Voy, nimcha ko'p oltin. Buni kayfi mazada kayfi. Seni men bitta pishganmi? Ko'mir. Kuchamiz, Yo'q, kuchamiz, bola. kuchamiz, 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 kuchamiz. Pasimda suv bor ekan. Qanaqasi? Topmading birorta narsa, olmos bor. Yo'q. Olmos. Ye. Bo'lsin. Olmos. O tepangda ham anaqa turibdi temir. Ha, shuni ham kovlab bor. Tepamda temir nechta bo'lar shu bilan? Biz soat 5 kechki tomon. Men O'lib ketdim. lavadami? Endi o'ldim. Do'stim, hazillashma. Paqir yasa, water drop. Bo'ldi, yaxshi. Water drop qo'yib yuramiz. Paqir yasa, kirgandan keyin temiring qancha? Temir 9 ta bor. Pechka. O, men telefonimdan aytdi, yoz. Yo'q, bola. Crafting table. Mayda qo'yib. Lapis topdim. Lapis. Lapis. Men seni toyman. Lapis topdik-ku. Ovqat kerakmi? Aleksandr Lapis. Aleksandr Lapis. Uy, Herobrine o'xshatib suvda. Herobrine keldi. Oy, oy, oy. Tepamda milliardlab temir bor ekan, men ko'rmabman. Ash tepangda temir ko'p bo'ladi-da. Qochib tur meni, mana umida. Men pechkaga anaqa qo'yib qo'ydim temir. Voy, verstak. Ana pechkani ham olaverasan-a? Water drop qilgani. Ne, paqir yasadingmi? Nima yasayman boshqa? Bu suv qayerda bor ekan endi? Ha, mana yoqda yuribdi suvda. Pasimga suv qo'ysang, water drop qilarsan men. Pasimga suv qo'yki. To'xtab tur, suv topolmayapman. Suv cheksiz emas ekan. Suvni bosib bo'lmayapti. Ha, xudo, anaqami? Qarab turing, mana shu yerdan men jonim ketkazmasdan tushib bersam, obuna bosib qo'yasizlar. Hop, bismillah. Tau. Jonim ketib qoldi. Hech bo'lmasa like bosib qo'yinglar. Yo'q. Xullas, meni Telegramga tegib yubordi, keyin qaytib chiqdim. 3 ta temirim bor. Kirkas yema va pag'ir esa olsam bo'laveradi. Cho'pim yo'q ekan. Cho'p. Men nimaga yog'och yo'qyapman? Shuncha ko'mir bor. Bo'ldi, oldim suvni. Suv nimcha oz, hozir mana yerda suv yo'qoladi. Men qaytaman. Kirgas ol. Ha, pechka Nima shunday. qilyapman men, jinni bo'lyapman. Nima kerak narsalar? Ta-ta-ta-ta-ta. Ha, yotoq kerakmi? O, kirganmi? Tashlab yuborma. Yig'layman orqasidan. Qanaqa kirgan? Temir. Temir kirgan, lavaga Yo'q, tashlab yuborsam, ha, yig'layman-da deb. Ovqat kerakmi? Qanisan? Men yo'q qilaman men. Men do'stimga tegishmi? Yo'q, maya, qoch. Ke. Eski. Voy, aka, ikkiga bo'lmasda. Qoch, Fezotjon. Voy, qo'rib. Ovqat beraymi? Kelyapti. Hozir. Yomon, yomon. E, manga кровать qo'yib qo'yaman, mana shunga bosib qo'ygin. Men bosib qo'ydim. Men ham bosdim. Oldiga Qo'y. Menga ovqat tashla, menga. Hozir ovqat tashlayman. Mana bitta steak. E, Tashla. Bo'ldi, ol, qoch. ol, ol, ol. Men ungacha Lavaga tushib ketdi. Suving bormidi? Qara, lavaga. Ur. Tushir. Oh, Oh. lavada yonyapti. Bilmir deyman. Menda kamoni ko'rinmayapti. Jimot. Ketdik, jimot. Sekin o'tish kerak ama. Yana IQ past bo'lib qoldi. Oo, shuncha narsa topdim, lekin olmos topolmadim. Men shuncha Hozir olmos ham chiqadi. Obuna bo'lsanglar, olmos chiqadi omon. Obuna bo'lmasanglar, olmos chiqmaydi. Ye, jimot. Menga ko'miring bormi? Mana endi qaziyap turuvdim, aytib qoldim. Maki, men oldimga. To'g'ri kelyapsan. Ya, men unaqa temirimni tashlab ketibman shu. Ke, факел ber. Men u lavada yomon O, qo'yibman. Jelayu. Jelak bunaqa Факел yasaylik. Nima? Факел. Брат akam topdingmi? E, men seni oldingda yuribman. Ma, ve. Nima? Nima? Ko'mir ham topdim. Факел mi? Ya, shartmas. Mana 7 ga ko'paytirsak 436 bo'ladi mana. Minecraftda karra ham bor, bilib qo'yinglar. Yurchi, брат akam topaylik. Ket. Sen paqir yasab olganmisan? Yo'q. Tirka yasadim. Paqir yasashga unaqam yo'q-da, unaqa deydi. Beraymi, deymi? Yo, men aytdi, g'ilaylarni ko'rmayapmiz, do'stim. Ye, skeletki. E, chashtirib yuboraman, e. Ye, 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 ye. O'rgimchagi ham bor ekan. E, temir bor-da. Ha, qori. Kelavergin. E, o'ldiradi. Qochib ket. O'lib ket. O'ldirdim. Ha? Ye, e, sen nima qilyapsan, ey? O, qoch. O'ltirib yubormagin meni. Ketdik. Ketdik pastga. E, men Pastdan temirimni olib kelay. Voy, kirib ber. E, men mana yerga tushib qoldim. E, Ha ha ha, portlamadim. Blok qo'yib oldim o'tirib. Meni donatorligimni bilmaydi-da bu. Qayerdan bilsin? Bilsa ham baribir portlaydi. Menda Daqa IQ bor. baland. Senda IQ VIP-di. Menda IQ 9. E, do'stim. 3 ta 1. O'lib ketdingmi? Yo'q, temir topdim 6 ta. Do'stim, Yoki 6 tadan ko'proq. Temir nechta bo'ldi? Temir to'pla endi, bir стак qilamiz deydi. 20. Hozir 20. 9 ta bor, ey. Yo'q, 31 ta temirim bo'ldi. Obunachilar yana yarim стак. Obuna bo'lmayapsizlar ekan, Obuna bo'lmayapsizlar, ey. Obuna bo'lsanglar shu paytgacha olmos chiqasdi. Chiqani, брат akam. Pasti, voy. Факел ing yo'qmi sen bolani? Факел sing. Bor. Tog'lar qayerga ketdi ekan? Do'stimning gaplari. Mana shuni men shorts qilib chiqaraman. E, konlar qayerga ketdi ekan degan. Fezotjon. Hackerjon. Fezot. Hacker. Haromibek. Ke? E, qilichingga tupurdim. E, urma, ikkita jon, ikkita jon, ikkita jon. Bo'ldi. Xo'ram. Qilich bilan urmay qolgan. Men Hozir temirimni topib topor kelaman. bilan uraman, hozir Ketdim. kallangni 8 ga ayirib yuboraman. Qo'ya, Qoch, lava. O'lib ketdi. Birorta Men qayan- qazib ketaylikchi, yurchi. Birorta narsa chiqar yo lavaga. E, mana men temirlarimni topaman. Ovqat yo'qmi? Ovqat borki. O, bor ekan bizda. 25 ta kartoshka bor. Menda 85 ta kartoshka bor. Ay, pastga qaziylikchi, bismillah deb yana lavaga fit qo'yadi. Voy, ketdiga lavaga tushib ketib qolib shuncha narsaga. Yig'lab o'tirmang. Yur, tepaga chiqaylik bir. Ovqatlanib. Kartoshka pishiryapsan. Kartoshkani pishiraver. Menda kartoshka bor ekkani. Bugun men ham pishirmayman deganman. O, lava olaymi? Jinni bo'laman. Yana water drop qilganda lavani pisht deb qo'yib yuborib. Water drop deb. Lava drop Narsalaring bo'ladi. yo'q. To'rtta olmosing bor edi, ashi ham yo'q. Lava drop bo'ladi. Lava drop. Ye, chiqish joyi qayerda edi? Qanaqa chiqish joyi? Men topib oldim seni. Ama o'lib ketsak narsalarimiz. O'lim haqida gapirma. Temirni ko'rmabsan, shunday 30x ko'z bilan. 85 bir stak Men tezroq ko'ylab qilish o'tiribman. kerak. Qishloqqa chiqish joyi qaysi? Ha, bo'ldi, qayoqqa chiqish? Men senga Bir stak tezroq qil temirni. Do'stim, shoshmas edim. Bo'ladi temir. Chiqish joyi. Seni ko'rdim. Bu bola aslaha yasab yubordi sirali. Himoya muqim o'lib ketsang narsalaring qayerdan topasan? E, suv Ye, ye, topil, ye, suv. Suv olib kel, olib kel, olib kel, olib kel. Suv yeb, Nimaga? yeb bas. Yeb suv. Yo'q, qanaqa qo'ling yetyapti uncha joyga? Qo'lingda nima bor, to'xtachi? Bu narsalarni ko'rsataychi, to'xta, sindirmay tur. Sindirmay tur. Yo'q. Qaranglar, qo'limda sindirib beraman, давай. Bunaqa Kel anaqa. oldimga. Qo'lni sindirib beradi. Bolalar, kelinglar, meni aytgin baland dedim. Yo'q, Qara, yo'q, qarab tur yerga. Vo, mana Qaranglar, qo'lni qo'lda. ichib olay. Voy, kreativ emas hech qayoqqa. Vo. Mana sekin sindiryapman, a bolalar, kreativ bo'lganda. Vo. Tash. Meni urgin, mana. Kreativ emasman. E, lavaga ilashib ketasan. Ko'ryapsizlar, kreativ emasman. Modam emas bu. Bo'pti, obunachilar, bu bugungi video shu bo'ladi xolos. Ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, like bosinglar.